assalomu alaykum aziz kanalim obunachilari bu videoda biz yana bir konsultantimizi 100 ballik zakazi va uni sovg'alari bilan tanishamiz azizlar bu zakazimiz ham oldingi ikkita zakazimizga o'xshab super narxda kelgan mahsulotlardan xarid qilingan judayam ko'p videoni cho'zib o'tirmayman chunki zakazlarimiz bir biriga juda yam o'xshash aytib o'tganimdek super skidkada kelgan Venture Power erkaklar do'xiysi men erkaklar shampuni hamda body wash, ya'ni a, badan uchun yuvish vositasi ham shampun ham badan uchun mumkin bo'lgan men seriyasini mahsuloti erkaklar uchun maxsus va bundan tashqari erkaklar uchun Venture Power juda ham xushbo'y dengizlar iforini beruvchi morки ifor beruvchi do'xiymiz katta hajmda 100 ml hajmda bir yuz o'n ming to'qqiz yuz so'mdan super narxda va bu mahsulotimizni biz uchta xarid qilganmiz har biri o'n ikki baldan o'ttiz olti balni bizga beradi bundan tashqari hafta taklifida exsi force to'ximiz super skidkada 171900 yuz yetmish bir ming to'qqiz yuz so'mdan olish imkoniyatiga ega bo'ldik va im, bu imkoniyatdan foydalangan holatda uchta exsi for to'xisini xarid qildik bu do'xilarimiz har biri o'n sakkiz bizga ball beradi va bundan tashqari katalogimizdan discover geladushalari juda ham arzon narxda kelgan yigirma besh so'mdan va bundan ham ikkita xarid qilganmiz shtobi ballimizni 100 ball qilish uchun bundan tashqari yana katalogimizda yo'q bu yerda katalogimizdagi mahsulotimiz emas bunimiz onlayn zakaz olish mobaynimizda esa seriyasi krem nabori bu mahsulotni biz yetmish uch so'mga oldik bu mahsulotni yetmish uch so'mga olishimiz uchun biz 104 mm, yuz to'rt ming so'mlik mahsulot xarid qildik ya'ni 104 yuz to'rt ming boshqa mahsulot xarid qilganimiz uchun esiza seriyasini krema katta hajmdagi 150 yuz ellik millilitrli mana namlantiruvchi krem hamda lablar uchun esiza seriyasidan tarkibida vitamin y saqlovchi juda ham sifatli ham namlantiruvchi ham oziqlantiruvchi hamda himoya qiluvchi zlar seriyasidan lab uchun balzam bundan tashqari bu konsultantimiz endigina kompaniyamizga a'zo bo'lgan va ikkinchi shag uchun arfem kompaniyasining judayam zo'r sifatli gold seriyali mahsuloti sut va asal moloko myod milk xo seriyasi mahsuloti krem gel для дуsшhasi hamda soch uchun sochlarni to'kilishini oldini oluvchi juda yam sifatli bo'lgan gold seriyadagi shampunini ikkinchi shag uchun atigi 30.900 ming to'qqiz yuz so'mga olish imkoniyatiga ega bo'ldi bu mahsulotimizni judayam arzon kelganda qirq ming so'm 45.000 besh 45 so'mdan keladi biz esa ikkinchi shag uchun 30.900 ming to'qqiz yuzga biremas ikkita mahsulotni olish imkoniyatiga ega bo'ldik bundan tashqari yo'lkiramiz tekin bo'lishi uchun biz opti fres zубной pastasini oqartiruvchi variantini xarid qildik o'tgan galgi zakazlarimizdagi зубная pastamiz boshqacharoq edi bunisi esa aynan tishlarimizni oqarishiga yordam beruvchi bundan tashqari ko'rib turganinglardek judayam ko'p vazifalarni bajaradi va зубной pastamiz hech qanday og'izda noxushlik va nima deydi hidlarni ketkazishiga yordam beradi va noxushliklarni oldini oladi bundan tashqari ko'rib turganingizdek, zakasimiz 100 ballik zakas, 100 balldan ancha oshiqroq va biz bu zakasni olishimiz uç, olganimiz uchun bizga kompaniya 3 dekabrdan to 5 dekabrgacha saxiy dekabr aksiyasi bo'yicha 75 ball va undan yuqori zakas olganimiz uchun kompaniyani iltifotiga muvaffaq bo'ldik ya'ni har bir 75 ballimiz uchun kompaniya bittadan iltifot berishni kafolatlagan edi va biz 100 ballik zakaz urganimiz uchun 75 ball urib to'xtatib qo'yib mana shu sovg'ani olsak ham bo'lardi lekin 75 ball urganimizdan so'ng 25 ball urib qo'yish bu qiyin narsa emas bitta Excite force duimiz 18 ball bitta discover ikkita discover ham 6 ball ikkalasini qo'shadigan bo'lsak 24 ball bo'lyapti bitta exsate ikkita g qo'shib qo'yib biz keyingi katalogda 100 ballik sovg'ani ham olish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz albatta ishlashni bilish kerak judayam ko'pchilik a'zo bo'lib olgan lekin ishlashni bilmaydi va homiylari yaxshi yo'l yo'riq ko'rsatmaydi aziz Aflem nima deydi sponsorlari sizlardan iltimos qilib qolardim agar videoni shu kattaroq zvaniyadagi direktorlar золотой direktorlar yoki bo'lmasam yigirma ikki foizga chiqqan o'n sakkiz foiz o'n besh foiz boring to'qqiz foizga chiqqan konsultantlar sizlar kimnidir o'zinglar bilan ishlashga biznes hamkorlikka chorlayapsizlarmi va bu chorlagan odaminglar sizlarni ortinglardan ergashib shu kompaniyada ishlashga kelyaptimi sizlar ularga yordam beringlar bu sizlarni vazifanglar chunki sizlar ularni orqasidan foyda ko'rasizlar ularni orqasidan qanchadan qancha sovg'alar olasizlar buni evaziga sizlardan talab qilinadigani faqat ularga yordam berish lekin juda ham ko'p sponsorlar hech qachon konsultantlarga yordam bermaydi shunchaki ularni yuqoriroq ko'proq zakaz urishini talab qilishadi xolos avval talab qilishdan oldin yangi konsultantlaringizga ishlashni o'rgatinglar foydalanishni o o'rgatinglar kompaniyani imkoniyatlarni biron bittasini o'tkazib yubormasdan hamma imkoniyatlarni olishiga yo'l beringlar sizlar qanaqa sovg'alar olayotgan bo'lsanglar bechora yangi kelgan konsultantlar ham xuddi sizlardek sovg'alarni olsin to'g'risi nohaqlikka hech ham chidab turolmayman judayam ko'p konsultantlar soğukalar. hech qanday sovg'alarni olmasdan atigi shu shak sovg'alarni olishib o'n foizda skidkalarda olishib shak sovg'alarni olib qolib ketishyapti rekrut sovg'alari yo'q u yerda nima deydi ball sovg'alari yo'q u yerda mana bunaqa jumboq mana yetmish besh ball yetmish besh ballimiz boring o'rtacha olti yuz ellik ming so'm bo'lsin olti yuz ellik ming so'mlik mahsulot xarid qilganimga menga kompaniya o'rtacha ikki yuz ellik ming so'mga sotishim mumkin bo'lgan bu, bu katalog narxida to'rt yuz sakson besh ming so'mlik duxiy lekin 485 yuz ming so'mga endi sotishimiz qiyin qiyinu boring o'rtacha 250 yuz ming so'mga sotishim mumkin bo'lgan duxini 700 yuz ming so'mlik mahsulot xarid qilganim uchun sovg'aga beryapti bu imkoniyatni sizlar o'rgatmayapsizlar yangi konsultantlarga bu narsalarni o'rgatinglar mana hozir shu videoni ko'rib turgan o'sha 75 besh zakaz urib nimalardir sovg'a olgan konsultantlar bor yaxshilab e'tibor beringlar aziz konsultantlar ya'ni arflem kampaniyasi yangi a'zo bo'lganlar ko'rib turganingizdek, turganinglardek uchta zakazimni uchalasida ham qimmatbaho sovg'a olganman buni esa men o'zim anchadan beri ishlayotgan bo'lganim uchun yo'l yo'riqlarni bilganim uchun olganman lekin sizlarni sponsorlaringlar ham shu yo'l yo'riqlarni o'rgatsin talab qilinglar sizlarni o'rgan заказinglardan ularga foyda bo'lyaptimi ular ham sizlarga kompaniyadan foydalanish sillarini o'rgatishsin bo'lmasam bemalol kommentariyada yoki telegram lichkamga yozinglar qo'limdan kelgancha sizlarga yordam beraman va hozirda videoni ko'rib turgan va kompaniyada ishlashni xohlaganlarga opisaniyada telegram lichkamni qoldiraman murojaat qilinglar xuddi men qanaqa sovg'alar olayotgan bo'lsam xuddi shu sovg'alarni sizlar ham olishinglarga yordam beraman va albatta bu mutlaqo tekin sizlarga hech qanday pulsiz hech qanday shartlarsiz sizlarga yordam beraman va albatta a'zo bo'lmoqchi bo'lganlarga ko'proq yordam beraman a'zo bo'lib bo'lganlarga to'g'risini aytsam должен emasman yordam berishga lekin odamgarchilik yuzasidan doim ham atvet berolmasligim mumkin men ham endi oilali nima deydi o'zimga yarasha tashvishlarim bor o'zimga yarasha muammolarim bor o'zimga yarasha ishlarim bor vaqtim bo'lgan paytlarda imkon qadar hammaga yordam bermoqchiman lekin asosan arg a'zo bo'lmoqchi bo'lganlarga yuz foiz o'zim yo'l yo'rig'ini o'rgatib kerak bo'lsa boshqa ishlarimni yig'ishtirib qo'yib o'rgatib xuddi o'zimdek ishlashga yordam beraman azizlar kanalimizni kuzatib boringlar keyingi videoyimiz o'tgan katalogimizda o'n oltinchi katalogimizda uchta rekrut qilganimiz uchun olgan sumkamiz haqida sumkamizni живой variant haqida bo'ladi va albatta bu videoni sizlar o'tkazib yubormanglar videoni ozgina davom ettiraman chunki odamlarda noto'g'ri fikr uyg'onmasin bir xil atirlarni qo'yib olib qayta qayta uch martadan video qilyapti degan fikr uyg'onmasin shu sababli mana bu hozirgi uchta videoyimizni mana zakazlari mana bunisi birinchisi bir yuz ellik vallik zakazimiz ikkinchisi 100 ballik zakazimiz va uchinchisi yuz ballik zakazimiz bunaqa deyishimdan sabab zakazlarimizni mahsulotlari почти bir xil shu sababli hamma har xil hayolga borishi mumkin bitta atirni bitta shampunni qayta qayta qo'yib olib uchtadan video qilib bizni boshimizni og'rityapti deb o'ylashlari mumkin shu sababli hammasini mana oбщий ko'rsatib qo'yishni ma'qul ko'rdim va a, bu uch bo'lim qilib video olishimni ham sababi bor chunki har bitta zakazda yetmish besh ballik zakazi mahsuloti sovg'asi har xil hamda shak sovg'alari ham har xil to'g'ri zakazlarimiz bir xil bo'lishi mumkin lekin bu 3 ta insonni zakazi va ko'rib turganingizdek, 75 ball zakaz olganimiz uchun sahiy dekabr aksiyasida olgan sovg'alarimiz ham har xil va bu biza 17 yettinchi katalogdan urgan ikkinchi marta zakazlarimiz o'tgan safar videoda birinchi marta zakazlarimizni ko'rgandinglar jiccha ozroq edi lekin bu safar ollohga shukur mana заkazlarimiz ancha ko'p xudo xohlasa chorshanba kuni bayram bo'lganligi munosabati bilan seshanba kuni to'lov qilgan zakazlarimiz kelmay qoldi xudo xohlasa erta indi ular ham kelib qoladi ularni ichida ham aynan mana shu mahsulotlar va ularning ichida ham saxri dekabr aksiyasi mahsulotlari bor ularni ham intizorlik bilan kutyapmiz nima sovg'alar kelishini chunki bizga noma'lum nima sovg'a kelishi va albatta bu videolarni ham o'tkazib yubormanglar bundan tashqari bu yerda mana uchta rekrut uchun sumka olganmiz keyingi videoyimiz aynan mana shu sumkani video obzori bo'ladi azizlar kanalimizni kuzatib boringlar va kanalimizda bo'layotgan konkursda sizlar ham ishtirok etinglar bundan tashqari bitta yana taklif berganman ya'ni kompaniya kompaniyamiz mahsulotlaridan qo'ygan holatda lotariya o'yinini tashkil qilsak nima deysizlar kanalimizda masalan bitta Force excie qo'yamiz va biletimiz soni 20 ta bo'ladi ya'ni 20 ta odam lotariyada ishtirok etadi har biri 10 ming so'mdan biletimiz narxi yigirmata odam telefon hisob raqamimizni yoki karta raqamimizni o'n ming so'mdan to'ldiradi va albatta o'sha yigirmata biletimiz sotilib bo'lgandan so'ng exite forse doxiysi pramoy efirda g'olib aniqlanadi har bitta insonni ismi bilan nima deydi bilet sotib olgan tartib raqami beriladi o'ziga va albatta video davomida har bitta insonni ismi va tartib raqamini bir idishga yozib yozib ko'zinglarni o'ngida jamlab va albatta uni ichidan bittasini tanlab olamiz albatta o'n to'qqiz kishi yutkazadi bir kishi yutadi lekin bu judayam oz nima deydi yigirma kishini ichidan g'olib bo'lish imkoniyati bu juda judayam oson million million odamlar masalan shaxsan o'zim televizorda bo'layotgan o'yinlarga ko'chadagi lotereyalarga juda yam qiziqaman juda judayam nima deydi omadni charxlash uchun omadni sinab turish kerak nima deydi olloh menga bermayapti ishim yurishmayapti hech narsaga erishaolmayapman birim ikki bo'lmayapti deb o'tirsangiz o'tiraverasiz albatta ollohim ham berishi uchun ozgina bo'lsa ham harakat kerak bo'ladi osmonga qarab o'tiraversangiz ollohim ham bekorchiga bermaydi duo qilgan harakat qilgan insonlarini albatta duosini ham harakatini ham bejavob qoldirmaydi shu sababli atigi o'n ming so'm tavakkal qilishga arzigulik va albatta qo'yiladigan lotereyaga qo'yiladigan mahsulotimiz ham o'zinglarni talabinglarga binoan bo'ladi ya'ni endi umuman menda yo'q mahsulotni aytib qo'ysanglar bo'lmaydi lekin menda bor mahsulotlardan ayni shu kunlarda videolarimizda chiqqan zakazlarimizda chiqqan mahsulotlardan mana shu narsani qo'ying shuni qo'ysangiz biz ishtirok etamiz degan fikringlarni shu video ostiga yozib qoldiringlar va albatta men o'sha mahsulotni kamida bir o'n beshtacha odamdan lotereya o'yini tashkil qilishimiz haqida rozilik belgisini olsam keyin bu lotereya o'yinini tashkil qilaman hozir ikkita uchta odam roziligi bor ikkita uchta odam lotereya o'yinida ishtirok etish uchun rozilik bildirishdi lekin hali bu juda ham oz chunki bitta duxi uchun ikki kishi uch kishini ovozi kamlik qiladi faqat duxи emas keyinchalik naborlar boshqa mahsulotlar ham qo'yishimiz mumkin lekin asosan endi qimmatbaho narsalarimiz va judayam ko'p ketadigan mahsulotimiz duxi bo'lgani uchun duxi qo'yishni hozircha niyat qilib turibman va albatta fikringlarni shu videoni komentariyasida yoki bo'lmasam o'tgangi 18. sakkizinchi katalogimizni katalogimizni videosida ham gapirib o'tganman xohlasanglar u videoni ostiga xohlasanglar bu videoni ostiga farqi yo'q shu kunlarda qo'yilgan yangi videolarni os ostiga lotereya o'yini haqida ham videolarimiz haqida ham zakazlarimiz haqida ham va boshqa mavzular kompaniyaga tegishli bo'lgan mavzular haqida bemalol fikringlarni yozib qoldiringlar albatta videoni ko'rgandan so'ng esa bitta layk like tugmasini bosib ketishni unutmanglar azizlar e'tiboringlar uchun juda ham katta rahmat videoni oxirigacha ko'rganlarga alohida rahmat va albatta kanalimizni ko'rishda davom etinglar va o'z yaqinlaringizga ham kanalimizga obuna bo'lishni taklif qilinglar bu uchun oldindan kattakon rahmat